assalomu alaykum qadrli aziz suhbatdoshim nimaga zebiso soppa xalati bilan mana bunaqa judayam juda yam yorqin plashni yelkalariga ilib il oldilar bugun nima haqida bugun isteroidlar haqida yakоlka deymiz menchilar haqida men menchilar haqida ular oynaga qarab olib shu peshanasini tep pasiga mana shunaqa qilib mantiklarni mana shunaqa qilib boylab keyin o'zini ko'rsatadigan odamlar haqida bu odamlarni nimaga zebi opa siz aytyapsiz bu odamlar e, nima uchun bizga kerak bu odamlarni bilish shunin uchun bizga kerakki bu odamlarda o'zini ko'rsatishga o'zini e, bir e, teatrni o'rtasida his qilishga teatrni o'rtasida juda yam yaxshi rol o'ynab berishga qiziqish xarakterini ustuni hisoblanadi steroid shaxs buzilishlari birdaniga hammaga ko'z ko'z qilib voy mana shu yerim mana man, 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 shu mana mana shu joyni mana ochib yaxshilab ko'ringlar mana shu yerda kasallik bor degan demonstratsiya namoyon qilish teatralligini ko'rsatish xususiyati va iqtidori bor odamlar hisoblanadi bu odamlar yomonmi yo'q bu odamlar yomon emas bu odamlarni isteroid shaxslarni biz adaptativ formasi judayam yorqin yulduzlar sifatida bildinglara kim gapirganim yorqin yulduzlar sifatida ular judayam chiroyli ashula aytadigan judayam chiroyli o'zini namoyon qiladigan judayam chiroyli she'r o'qiydigan judayam chiroyli kiyimini namoyon qiladigan kiyim agar mana shu kiyimni aytaylikki bir dizayneri bo'lsa u kiyimni yelkalari katta sochlari makaron zavodiga o'xshaydigan kablugini tepasida ham tagida ham man buncha emas mana shunchadan kabluklari bor yuzini bo'yaganlarida hamma joyi yaltirab ketgan yuragiga har doim qo'lni mana qilib turgan ovozlari o'tkir erkak kishi bo'lsa do'rillagan mana shu esteroid tip hisoblanadi endi normada bu insonlar hayotni yorqin yulduzlari ekan patologiyada ular kim deganda patologiyada ular roddomda tug'ruqxonada chiyillab baqirib tug'ishni o'rniga baqirayotgan ayol ıı, yoki kasal bo'lganida aytaylik hamshirani yelkasidan itarib urishib yuorib bajara olmaysan qila olmaysan manga hechim qaramayapsan deb o'ziga diqqatini tortayotgan kasal yoki qarigan chog'ida o'sha jinsini yirtiq yirtiq joylarini yana ham kattaroq yirtib olib kiyib keyin o'zini uh, namoyon qilayotgan shaxs ko'rinishida namoyon bo'lishi mumkin endi psixiatrda psixoterapevtga ular nima bilan murojaat qilishadi ularni murojaati uh, uh, o'sha steroid steroid xarakteri uh, asosida nevrozning shunaqa turlari ya'ni o'zida uh, kasallikni urg'u berib ko'rsatish qo'llari qiychayib qolishidan hushdan ketib qolishidan voy hozir qushdan voy tez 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 menga qaranglar skoriyni tezroq chaqiringlar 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 o'lib qolaman man nevrozni shu turish bilan ko'rinadi ya'ni hisroni. ya'ni xalq aktyori degan so'zdan kelib chiqib bu insonlar asosan mana shu atrofdagilarni emas o'zini o'zini sezib yashaydi ularni tuyg'ulari judayam yengil ko'rinishda yengil ko'rinishda shundoq tuyg'u keldi shundoq hissiyot ko'rinishidagi bir holat keldi uni demonstratsiya qilishadi ular kafelarga borganda o'rtaga o'tirib oladi ular aytaylik gulni kattasini olib olishni yaxshi ko'rishadi ular ko'p katta zrey taqib olishadi ularni albatta boshini o'rtasida katta bandik bo'lishi mumkin ular birdaniga qo'liga bu qo'liga bo'yniga yana sumkasiga ham osilgan bir osilchoq yaltiroq qo'yib olishni yaxshi ko'rishadi va shu bilan bir vaqtda bu insonlar nevrozga uchraganida bu joyiga yaltiroq og'riqni bu joyiga baqirroq og'riqni bu joyiga tishilloq nafas yetishmasligini bu joyiga tortishuvchi yana bir holatni qo'yib oladigan nevroz turlariga uchrashadi aytaylik bular o'zlarini ideal ideal deb his qilishga juda yam moyil isteroid shaxslarga shaxslar o'zlariga insonlarni yaqinlashtirishga ham qo'yhishmaydi ular to'xta qo'lingni yuvgin sani qo'ling toza bo'lmasligi mumkin degan nima deydi o'zlarini ozodalik baland tozalik yuksak qandaydir bir poklikni his qilishadi shaxs buzilishi ko'rinishidagi bunday insonlar agar qo'lni e, yuvaversalar obsessiv kompulsiv buzilishlarda bo'lsalar e, ularni e, joyiga qo'yib -qo, hech ham iloji yo'q ularga tushuntirishni ham iloji yo'q ular bilan hech ham iloji yo'q birdaniga baqir chaqir urushish bir narsalarni otib yuborish tushunmaysizlar deyish uydan qochib ketish chiqib ketish kabilar bilan o'z kasalligini himoya <hama> qilish holatlariga kirishadi menga aytishadiki zeris opa bizga judayam ko'p kasallik haqida gapirasiz ammo bu kasalliklardan chiqib ketishni aytmaysiz o'zingiz xulosa chiqarmaysizmi mana shu narsalarni o'zizda ko'rgan ekansiz qachonki o'sha narsalarni o'zizda bostirasiz xarakteringizni o'zgartirasiz mana shu yashashingizdan to'xtashni oldingizga maxta, maqsad qilasiz shundagina suolasiz ya'ni xarakter o'zgarishi kerak xarakter o'zgarishi kerak yaqinda biz yəni, bəs, ə, xarakterlə, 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 xarakter terapiya degan bir kurs e'lon qilmoqchimiz ya'ni mana shu steroidni xarakterlar shizoidni xarakterlar paranoidni xarakterlar dissotsiallar uchun xarakter o'zgarishi kurslarini biz sizlar siz azizlarimga taqdim qilmoqchimiz bizga murojaat qiling steroidniy steroid gestritsion deb ataymiz boshqa nomi bilan shaxs buzilishlarida hamda isterik nevrozlarda bizga murojaat qiling to'qson beshlik bir yuz oltmish olti yigirma olti oltmish ikki raqami hamda telegram whatsapp ıı, youtube platformalari instagram instagram platformasi orqali ham bizga aloqaga chiqishingiz mumkin bunday yashashdan to'xtash kerak albatta sizni siz va sizning oilangiz halovatli yashashga loyiq like.